Karcherli shlang bilan juda ham oson. Uzunligi 15 metr. Bizning shlangimiz 3 baravar kattalashish xususiyatiga ega. Materiali juda ham sifatli va bejirim. Eng asosiysi qayrilib qolmaydi. Uchida 7 xil suv sepishga mo'ljallangan nasadkasi bor. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. O'zbekiston oltin eksporti bo'yicha dunyo yetakchiligini saqlab qoldi. UZ Auto Motors, Chevrolet Lacetti, Damas hamda Labo mashinalari uchun shartnoma ochilishini ma'lum qildi. Qirg'iz-tojik chegarasida 3-chi otishma sodir bo'ldi. 2-chi jahon urushi qatnashchilariga 20 million so'm beriladi. Toshkentda ham harbiy parad o'tkaziladi. Mirziyoyev Rossiyaga boradi. UZ Auto Motors, Chevrolet Lacetti, Damas hamda Labo mashinalari uchun shartnoma ochilishini ma'lum qildi. UZ Auto Motors 8 may kuni soat 10:00 da Chevrolet Lacetti, Damas hamda Labo rusumidagi mashinalar uchun onlayn shartnoma ochilishi haqida e'lon qildi. Avtomobillar uchun shartnoma tuzish faqat savdo.uzavtosanoat.uz sayti orqali amalga oshirilishi mumkin. UZ Auto savdo ilovasi va Telegram bot faqat navbatni kuzatish xizmatini hamda mavjud avtomobillar haqidagi ma'lumotni taqdim etadi. Avtomobilni onlayn xarid qilish bo'yicha mijozlar quyidagilarni amalga oshirishlari lozim. One ID tizimida ro'yxatdan o'tish, savdo.uzsanoat.uz saytiga kirish, One ID tizimidagi login parol yordamida saytga kirishda ro'yxatdan o'tish, avtomobil modeli, rangi va komplektatsiyasi hamda ma'qul kelgan dilerlik markazini tanlagan holda shartnoma tuzish kerak bo'ladi. Qirg'iz-tojik chegarasida 3-chi otishma sodir bo'ldi. Sputnik Qirg'iziston. Tojikiston tomoni Qirg'iz zastavkasi chegarachilariga qarata o't ochdi, deb xabar berdi Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara xizmati. Botken viloyatining Paski Ariq tumanida otishma bo'lmoqda. Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, Tojikiston chegarachilari Botken chegara otryadining Samarqanddagi zastavkasi chegarachilariga qarata o't ochgan. Qirg'iziston chegarachilari bunga javoban o'q uzgan. Yana otishma boshlandi. Ertalab buloq boshi hududida, keyin esa Kaksay hududida otishma bo'lib o'tdi. Mirziyoyev Rossiyaga boradi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 8-9 may kunlari amaliy tashrif bilan Moskva shahrida bo'ladi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinning taklifiga binoan mamlakatimiz yetakchisi kuzatuvchi davlat rahbari sifatida Oliy Yevroosiyo iqtisodiy kengashining navbatdagi yig'ilishida hamda 2-chi jahon urushidagi g'alabaning 79 yilligiga bag'ishlangan tantanali tadbirlarda ishtirok etadi, deyiladi xabarda. Tashrif doirasida qator ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazilishi ham rejalashtirilgan. O'zbekiston oltin eksporti bo'yicha dunyo yetakchiligini saqlab qoldi. Joriy yilning mart oyi oxirida O'zbekiston oltin sotish bo'yicha yetakchi bo'ldi va shu oyda 11 tonna qimmatbaho metal sotdi. Bu ma'lumotlar Jahon oltin kengashi tahlilchilari tomonidan taqdim etildi. O'zbekiston 11 tonna ko'rsatkich bilan qimmatbaho metallar sotuvchilari orasida birinchi o'rin egalladi. Tailand Markaziy Osiyo Respublikasidan atigi 1 tonna kam oltin sotgan. Birinchi uchlikni Iordaniya yakunlagan. O'zbekiston statistika agentligi ma'lumotlariga ko'ra, mart oyida 1.35 milliard dollarlik, yil boshidan buyon 2 milliard 660 million dollarlik qimmatbaho metallar eksport qilingan. Bu xorijga yetkazib berilgan tovar va xizmatlarning 40%dan ortig'ini tashkil etadi. Joriy yilning 3-chi oyida oltin valyuta zaxiralari jahon bozorida oltin narxining rekord darajada oshishi tufayli 34.1 milliard dollardan oshdi. Shu bilan birga ombordagi quymalar fizik hajmi qariyb 11 tonnaga, 357.7 tonnagacha kamayib, 2022 yil may oyidan boshlab minimal darajaga yetdi. O'tgan yili O'zbekiston 25 tonna oltin sotgan holda dunyoda 2-chi o'ringa chiqdi. Respublika qimmatbaho metalni 2 baravar ko'p sotgan qozog'istonlik qo'shnilaridan ortda qoldi, deyiladi xabarda. 2-chi jahon urushi qatnashchilariga 20 million so'm beriladi. O'zbekistonda istiqomat qilayotgan 2-chi jahon urushi qatnashchilari va nogironlarning har biriga 20 million so'm miqdorida bir martalik pul mukofoti beriladi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tegishli farmoni imzolandi.
Mamlakatimizda 9-may xotira va qadrlash kuni umumxalq bayrami sifatida keng nishonlanishi. Shuningdek, 2-jahon urushida halok bo'lgan ajdodlarimiz xotirasini abadiylashtirish bugun ham safimizda turib, vatanimizning obro'-e'tiborini yuksaltirishga, yoshlarni ma'naviy, axloqiy jihatdan tarbiyalashga hissa qo'shayotgan faxriylarni e'zozlash hamda fashizm ustidan qozonilgan g'alabaning 79 yilligi munosabati bilan urush qatnashchilari va nogironlarni moddiy rag'batlantirish maqsadida 2-jahon urushi qatnashchilari va nogironlarining har biriga 20 million so'm miqdorida bir martalik pul mukofoti belgilansin, deyiladi hujjatda. Mazkur farmonni bajarish bilan bog'liq bo'lgan sarf-xarajatlar O'zbekiston Respublikasining respublika budjeti mablag'lari hisobidan amalga oshirilishi belgilangan. Hujjatga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari Mudofaa vazirligi, Milliy gvardiya, Davlat xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar vazirligi, Iqtisodiyot va Moliya vazirligi, Madaniyat vazirligi, O'zbekiston mahallalari uyushmasi, O'zbekiston ma'naviyat va ma'rifat markaziga O'zbekiston faxriylarining ijtimoiy faoliyatini qo'llab-quvvatlash nuroniy jamg'armasi bilan birgalikda 2-jahon urushi qatnashchilari va nogironlarga ushbu pul mukofoti tantanali hamda bayramona vaziyatda topshirilishini ta'minlashi ta'kidlangan. Mazkur farmonning ijrosini nazorat qilish O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Abdulla Aripov zimmasiga yuklangan. Toshkentda ham harbiy parad o'tkaziladi. 8-may kuni 2-jahon urushida qozonilgan g'alabaga hissa qo'shgan barcha urush va front orti mehnat faxriylariga ehtirom ko'rsatish maqsadida Toshkent shahrining asosiy ko'chalarida Mudofaa vazirligi qo'shinlari harbiy bo'linmalarining namoyishkorona piyoda yurishlari tashkil etiladi. Bu haqda vazirlik matbuot xizmati xabar berdi. Vazirlikka ko'ra, yurt himoyachilarining vatanga sadoqatini namoyish etish hamda aholi, ayniqsa yoshlarda faxr va iftixor tuyg'ularini oshirish maqsadida xotira va qadrlash kuni munosabati bilan 8-may kuni Toshkent ko'chalarida keng miqyosli parad o'tkaziladi. Qayd etilishicha, G'alaba bog'i yodgorlik majmuasi, Sag'bon va Zarqaynar ko'chalari orqali O'zbekiston davlat tabiat muzeyi, Chorsu bozori, Toshkent sirki, Zarqaynar ko'chasi, Xalqlar do'stligi san'at saroyi, O'zbekiston shoh ko'chasi va Furqat ko'chasi, Magic City maydoni, Furqat ko'chasi yo'nalishi bo'ylab harakatlangan harbiy bo'linmalarning Magic City maydonidagi to'xtash nuqtasida faxriy qorovul jamoasi va qo'l jangi ustalarining ko'rgazmali chiqishlari, bo'linmalarning jangovar chaqirig'i, harbiy orkestrning defili namoyishlari ijro etiladi. Harbiy bo'linmalarning tantanali ravishdagi piyoda yurishlari 8-may kuni 14:00 da G'alaba bog'i yodgorlik majmuasidan boshlanadi.